Voy opajon, nimalar qilyapsiz? Voy, eshitmadingizmi? Do'konimizga shunaqa zo'r zo'r yengilliklar keldi. O'sha yengilliklarni aziz xaridorlarimizga tayyorlayapman-da. Ko'ryapsizmi, men bilan dazmol urilishini? Shunaqa yengil dazmol urilar ekan. Kelinglar, dazmolni qo'yib sizlar bilan gaplashib qolaylik. Shunaqa asal ko'ylaklarimiz keldi, opalar. Men bilan расцветка larni qarang. Juda ham chiroyli расцветка da. Bu yoqdan olib kelaverasiz yaqinroq. Operatorimiz ko'rsataveraman. Mana bu oldilari, mana bu orqalari juda ham chiroyli turadi. Endi bularni выбор ni ko'pligini ko'rsanglar, bu bir patir uchidan mana shunchasi. Opajonlar, bundan tashqari rosa ko'p, 27 xil расцветка kelgan. Ustimdagi купра dan ham qaranglar buni chiroyliligini. Купра ni o'zi 4-5 расцветка si bor. Mana bularni qaranglar. 48 dan 60 gacha, narxi 200 ming. Hammasi новинка, javob, sifatiga lyuks, gap yo'q. Kelasizlar, olasizlar, ketaverasizlar. Hammanglarni kutib qolaman.